Assalomu alaykum hurmatli o'quvchilar. Bugun sizlar bilan yana Python dasturlash darslarimizni davom ettiramiz. Eslatib o'taman, ya'ni misol uchun o'tgan darslarimizda OOP haqida ma'lumot bergan edik, ya'ni OOP dasturlash. Bu haqida qisqacha ma'lumotga ega bo'lgan edik. Endilikda biz OOP dan foydalanib ketamiz, ya'ni OOP da kod yozishni davom ettiramiz. Birinchi navbatda eslatib o'taman, mana bizda misol uchun Chrome brauzeriga kiradigan bo'lsak, mana bizda YouTube kanalimiz bor, ya'ni YouTube'ga biz har doimo yangi playlistimizda yangi video darsliklarni yuklab boramiz. Qo'shimcha ravishda mana bizda GitHub platformamiz ham bor. GitHub platformamizda mana misol uchun Python Basic, ya'ni Pythonni endi boshlaganlar uchun kodlar jamlanmamizni ham taqdim qilib boshlaganmiz. Ya'ni bu ochiq kodli manba. Bu yerda misol uchun mana bu 22-darsimizda video darsligini hamda shunga o'xshagan misol uchun kodlar jamlanmasi yokida qo'lyozmalarni hammasini shablon sifatida o'zimizga yuklab olishimiz yokida misol uchun aytaylik o'rtog'imizga taqdim qilishimiz yoki o'zimiz foydalanishimiz ham mumkin. Albatta hech qanaqa misol uchun kamchiliklarsiz. Endi YouTube kanaliga a'zo bo'lishni maslahat bergan bo'lardim, chunki bu sizga keyingi darsliklarni taqdim qilishda yordam beradi. O'zimizning kompyuterimizdan kodlar jamlanmamizni ochishni ko'radigan bo'lsak, ko'pchilik shu narsalar ham adashadi. Albatta, plus bo'limiga kiradigan bo'lsak, kompyuterimizda File Explorer, ya'ni fayl menejeri bor. Fayl menejerining o'zida misol uchun asosiy diskka o'tadi. Ko'pchilikda bizda 2-3 ta disk bo'lgani uchun biz loyihalar uchun alohida disk saqlaganmiz. Buni ichida GitHub papkasining ichida mana bizda misol uchun papkalar bor. Bu yerda istalgan papkani ochmoqchi bo'lsak, mabodo misol uchun mana shu papkani butunlay Visual Studio'da ochmoqchi bo'lsak, chunki nima uchun papka bilan ochmoqchimiz? Chunki misol uchun eslatib o'tadigan bo'lsak, o'tgan darslarimizda biz OOP ni ko'rgan edik, ya'ni modullarni ham shu bilan birgalikda ko'rib o'tganmiz. Modullarda asosan papka bilan ishlaganimiz ma'qul. Endi buni ochmoqchi bo'lsak, mishka tugmasini bosamiz. Bu yerda Visual Studio ko'rinmaydi. Ko'proq imkoniyatlarni ko'radigan bo'lsak, mana bu yerda Open VS Code, ya'ni VS Code orqali ochish degan tugmani ko'rishimiz mumkin. Buni bosadigan bo'lsak, VS Code da avtomatik ravishda ochib beradi. Endi shu bilan birgalikda ushbu papkamiz GitHubga ham ulangan. Xuddi shu papkani misol uchun GitHub repositorimizda ham ko'rishingiz mumkin. Endi bizda mana bu Visual Studio ochilgan. Bizda mana bu papkalarimiz, hozirgi holatimiz, ya'ni birinchi kodimizni ochadigan bo'lsak, biz o'tgan darslarimizda OOP haqida tanishgan edik. Class obyekt, ya'ni oddiygina bir klass bilan ishlab ko'ramiz. Bu juda ham oddiy deganimiz, asosan klasslar murakkab bo'ladi, chunki unda bitta emas, bir nechta funksiyalar taqdim qilingan bo'ladi. Endi misol uchun bitta klass, bitta misol uchun funksiyani o'z ichiga olmaydi, ya'ni u juda ham oddiy klass bo'lib qoladi. Undan tashqari agar misol uchun siz proyektingizda klassdan foydalangan bo'lsangiz, albatta aytaylik misol uchun bitta emas, bir nechta funksiyani o'zingizga jalb qilib chaqirib olishingiz mumkin. Endi to'xtalamiz, ya'ni klasslar ham xuddi shu def orqali kalit so'zi class orqali chaqiriladi, ya'ni butun boshli bir aytaylik shablon sifatida keladi. Class kalit so'zidan so'ng istalgan nom yoziladi. Istalgan nom yoziladi, albatta bu nomni istalgandek nomlashimiz mumkin. Undan tashqari klasslarda nomlashda biz bosh harflar bilan foydalanishimiz mumkin hamda maslahat beriladi. Sababi ko'pchilik dasturchilar klasslarni katta harf bilan boshlaydi. Sababi bular butun boshli aytaylik misol uchun shablon deb olsak ham bo'ladi. Undan keyin 2 nuqta qo'yiladi. Hech qanaqa qavs shart emas hozircha. Keyinchalik qavs ham qo'yishimiz mumkin, albatta. Unda qo'shimcha klasslarni ko'rib chiqamiz. Buni ham albatta kodimiz davomida ko'ramiz. Keyin class badanining ichida biz defection, ya'ni funksiyalarni ko'rishimiz mumkin. Ya'ni misol uchun birinchi defectionga e'tibor beradigan bo'lsak, init, ya'ni bu init asosan dubdir metod deb ataladi. Sababi bunga o'xshagan metodlar albatta juda ham ko'p. Init vazifasi mana self orqali ism hamda yosh nomli kalitlarni, aytaylik misol uchun parametrlarni o'z ichiga qabul qilib olishda yordam beradi. Ya'ni e'tibor bergan bo'lsangiz, mana bu funksiyamizda init olindi, 2 nuqta qo'yilishi shart, 2 pastki chiziq qo'yilishi shart. Albatta bitta yoki misol uchun minus qo'yib oladigan bo'lsak, albatta xatolik beradi. 2 pastki chiziq qo'yilishi shart. Bu dubdir metod bo'ladi. Ya'ni istalgan nom bilan funksiyani o'tkazdirib yuborish uchun ishlatiladi. Bunga yana alohida to'xtalish keladi, chunki biz hozircha faqatgina oddiygina klassni o'zini ko'rmoqdamiz.
Xo'p, endi selfni ko'radigan bo'lsak, mana self ism teng ism ko'rinishda olmoqda. Aslida bunday olish xato, lekin bizni hozircha boshlang'ich ko'rinishda olish uchun albatta bu ham yetadi. Keyingisi yana self, bu yerda yoshni qabul qilmoqdamiz, ya'ni yosh ko'rinishida. Ya'ni mana bu yosh degan narsaga teng qilib oldik, ya'ni istalgan nom bilan o'zgaruvchi nomini berib oldik. Keyingisi oddiygina funksiya yaratganmiz, ya'ni def salom ber. Self orqali mana bu selfimiz chaqirib olinmoqda. Tepadagi butun boshli funksiya. Ya'ni bunga birinchi funksiyadan ikkinchi funksiyaga o'tmoqdamiz. Keyingisida print salom mening ismim, ya'ni mana shu selfda berilgan ism hamda yoshim, misol uchun 20, misol uchun 30 yoki va hokazo berilgan qiymat, ya'ni yosh mana bu yerga kelgan vaqtda self orqali yosh degan misol uchun o'zgaruvchiga teng bo'lmoqda. Keyingisi talaba 1 kichik harf bilan boshlanyapti, e'tibor bergan bo'lsangiz, chunki asosan o'zgaruvchilarga nom bergan vaqtimizda biz kichik harflardan foydalanar edik. Kichik harfdan foydalanmoqdamiz. Talaba 1 teng talaba, ya'ni yuqorida berilgan klassimiz nomi Ali hamda 20, ya'ni bizda ism hamda yosh degan qiymatlar bor edi, ularga o'zgaruvchilar bor edi, ularga qiymat yuklashimiz kerak edi. Xuddi shuning uchun bizda Ali hamda 20 sonini kiritmoqdamiz. O'rtasida virgul qo'yilgani sababi esa ularni ajratish uchun. E'tibor bergan bo'lsangiz, mana bu yerda talabada hech qanaqa qavs ochilgani yo'q. Shu sababli init init olinmoqda. Ya'ni istalgan o'zgaruvchini pastda qabul qilib olamiz. Ikkinchi funksiyada esa birinchi funksiyadan ikkinchi funksiyaga ma'lumotlar nusxa ko'chirilmoqda, ya'ni to'g'ridan-to'g'ri o'tkazilmoqda. E'tibor bergan bo'lsangiz, o'tgan darslarimizda eslatib o'tgan edim. Ya'ni bitta funksiya, yuqorida foydalangan funksiyangiz ustida misol uchun qanaqadir amal bajaradigan bo'lsangiz, u pastga ham ta'sir qiladi. Ya'ni misol uchun men mana bu 5-qatorda yosh degan o'zgaruvchi oldim. Endi buni misol uchun 30 yoki 50-qatorga kelib yana yosh degan o'zgaruvchiga misol uchun boshqa qiymat yuklaydigan bo'lsam, misol uchun 5-qatordan 50-qatorgacha yosh degan o'zgaruvchi 20 bo'lib boradi. Undan keyin nechiga o'zgartirgan bo'lsam, shungacha o'zgarib boradi. Ya'ni o'zgaruvchilar Python dasturlashtirildi ochiq. Endi e'tibor beramiz, ya'ni talaba 1 bizda bu yerda klassga ma'lumot yuklandi. Undan tashqari endi talaba 1, ya'ni salom ber degan funksiya ishga tushirilmoqda. Ya'ni birinchi ma'lumot yuklash uchun mana bu funksiyamizga ma'lumot yukladik. Keyingisida esa o'sha funksiyamizni to'g'ridan-to'g'ri ishga tushirdik. Endi buni ishga tushiradigan bo'lsak, albatta printda salom mening ismim Ali, yoshim 20 da degan matn chiqib keladi. Sababi biz ma'lumot berdik hamda uni chop etdik. Ya'ni chop etish funksiyamiz mana bu edi. Salom ber degan funksiya edi. Xuddi shunday qilib funksiyalardan yoki misol uchun klasslardan foydalanishimiz mumkin. Albatta bularni ham ketma-ketlikda murakkablashtirib ko'rib boramiz. Sizlarga tushunarli bo'lishi uchun albatta birinchi klassimiz juda ham soddaroq ko'rinishda olindi. Xo'p, endi mana bu funksiyamizni yopib turamiz. Obyektni yaratishda endi ikkinchisiga e'tibor beradigan bo'lsak, mana talaba 2, talaba 3, talaba 4. Mana buni ham ochadigan bo'lsak, mana talaba 1, 2, 3 va hokazo. Istalgancha foydalanishimiz mumkin albatta. Talaba 1 Ali, keyingisi Laylo, talaba 2miz, ya'ni 19. Talaba 3 Begzod 22, ya'ni 3 ta talabani o'z ichimizga oldik. Agar mana bu funksiya bo'lmaydigan bo'lsa, bizda funksiyamiz ishga tushmaydi. Ya'ni har bitta talaba uchun kodimizni bir martadan qaytarib beradi. Mana e'tibor berganingizdek, salom mening ismim Ali, yoshim 20 da. Salom mening ismim Laylo, yoshim 19 da. Salom mening ismim Begzod, yoshim 22 da. Shu ketma-ketlikda davom ettirishimiz mumkin. Endi buni butunlay yopamiz. Bizga hozircha bular kerak emas. Albatta keyingisini ham ko'radigan bo'lsak, mana xo'p, bizda talabada e'tibor bergan bo'lsangiz sariq bermoqda. Sababi bizda tepada yuqoridagi klassimiz yopiq holatda. Shu sabab bilan bizda sariq bermoqda. Ya'ni bizda to'g'ridan-to'g'ri yoshga 21 yuklanmoqda. E'tibor beramiz, mana bu yerda biz yoshga 20 yuklagan edik. O'shani to'g'ridan-to'g'ri pastda 21 ga o'zgartirmoqdamiz. Ya'ni talaba 1, ya'ni bu atributni o'zgartirish. Bizda mana bu yerda atribut berilgan edi, 20. O'sha atributni pastga tushgan vaqtda 21 ga o'zgartirmoqdamiz. Ya'ni matnimiz mana bu tartibda chiqadi. Ya'ni salom mening ismim Ali, yoshim 20 da, undan keyin mana bu matn chiqib kelmoqda. Agar biz
savol tugilmasin. Misol uchun mana bu qismni chiqarmaslik uchun mana bu funksiyamizni yopib qo'yishimiz kerak. Shunda mana bu qismni o'zi chiqib keladi. Biz eslatib o'taman, 20 qiymatini bergan edik, pastda 21 bermoqdamiz. Ya'ni bu atributning qiymatini o'zgartirish deb ataladi bu usul. Endi keyingisini ko'rib chiqamiz. Bularni yopib qo'yamiz albatta. Keyingi kodlarimizda xatolik ro'y bermasligi uchun klasslar eslatib o'taman. Hisob-kitobni amalga oshirish uchun ham deyarli barcha joylarda ishlatiladi. Ya'ni misol uchun database bilan ishlashda ham klasslardan foydalanish mumkin. Keyingisi hisob-kitobli metod. Misol uchun doira klass olingan, init self orqali radius qabul qilib olingan. Radiusga teng deb olingan. Misol uchun buni istalgandek r deb ham qabul qilsak bo'ladi. Keyingisi def yuzani hisobla degan funksiya berilmoqda. Ya'ni ichida self butun boshli, misol uchun nechta o'zgaruvchidan foydalangan bo'lsa, o'shalarning hammasini olib kelish uchun self study ishlatiladi. Ya'ni bu qisqartirilgan usul. Bizda misol uchun anchagina vaqtimizni ham tejab qolishi turgan gap. Keyingisi return 3.14 ko'paytiriladi radius hamda u kvadratga oshiriladi. Ya'ni bizda bilamiz, misol uchun oddiygina matematikada hisob-kitob amalga oshirsak bo'ladi. Endi keyingisi mana bu yerda doira 5 berilmoqda albatta. Endi misol uchun mana bu yerda biz misol uchun int dan ham foydalansak bo'ladi. Misol uchun x degan o'zgaruvchini input aytaylik int ko'rinishida olaylik. Mana shuni int input misol uchun radiusni kiriting. Radiusni kiriting deb ketishimiz mumkin. Endi bu yerda 5 ni emas, x ni berib qo'yamiz. Bizni klassimizga, ya'ni doira deb nomlangan klassimizga x o'zgaruvchimiz yuklanadi. X o'zgaruvchimizda birinchi funksiyamiz mana bu funksiya bo'lgani uchun buni radius ko'rinishida oladi. Ya'ni radius. Bo'ldi. Endi keyingisida mana self study chaqirilmoqda, ya'ni butun boshli mana bu funksiya import qilib olib kelinmoqda desak ham bo'ladi. Return mana bu arifmetik amalni bajarib ko'radi, ya'ni uni 3.14 ga ko'paytiradi hamda kvadratga oshiradi. Keyin javobni esa print doira yuzasi mana shu degan hisob-kitobda chiqaradi. Mana bu yerda bo'sh joy tashlab ketamiz, chiqqan son bilan u qo'shilib ketmasligi uchun. Eslatib o'taman, mana bu yerda doira 1, ya'ni mana bu tochka, ya'ni o'sha ichidagi funksiya chaqiriladi. Yuzani hisobla misol uchun. Ishga tushiradigan bo'lsak, albatta bizdan radiusni kiriting. Misol uchun 5 sonni kiritadigan bo'lsak, mana doira yuzasi 78.5 degan matn chiqib keladi. Sababi 5 ni mana bu yerda 3.14 ga ko'paytirdi hamda uni darajaga oshirdi. Biz o'zimiz misol uchun buni oddiy kalkulyator orqali ham hisob-kitob qiladigan bo'lsak, shu matn chiqib keladi. Mana buni misol uchun aytaylik, mana 3.14 ga ko'paytirib ko'ramiz. 3.14 ko'paytiramiz 5 ga. 15.7. Endi buni darajaga oshiradigan bo'lsak, buni misol uchun ko'pchiligimiz bilamiz. 78.5 chiqib kelishini hamma biladi. Endi buni aytaylik yopamiz, albatta davom ettiramiz. Xo'p. Uzr, shu yerda xatolik yo'l qo'ydik. Ya'ni bu yerda radius chapdan o'ngga qarab hisoblaymiz, albatta. Eslatib o'taman, ya'ni ko'pchilik shunga chalkashib yurmasin. Keyingisi vorislik. Vorislik, ya'ni klass boshqa klassdan meros olishi. Bu vorislik deb ataladi. Ya'ni bir klass ikkinchi klassdan misol uchun qandaydir ma'lumotlarni olishi mumkin. Endi misol uchun uzr so'rayman. Bizda misol uchun vorislik degan narsa hayotiy tushunchalarda ham bor, albatta. Bizda hozir e'tibor beradigan bo'lsak, kodimizda bir emas, ikkita klassdan foydalanganmiz. Shunday holatlar kelib qolishi mumkin, albatta, bitta emas, ikkita, uchta klasslardan ham foydalanishimiz mumkin. Minimum misol uchun bitta klassdan foydalanamiz. Boshlang'ich holatda bitta klassdan foydalanamiz. Keyinchalik misol uchun qandaydir uzunroq kodlar bilan ishlagan vaqtimizda bitta emas, bir nechta klasslar bilan ishlaymiz. Endi misol uchun klass inson nomli birinchi klassimiz bor, ichida ism qabul qilib olingan, ya'ni init self orqali. Mana ismga teng deb qabul qilib olingan. Keyingisi salom ber. Ism, ya'ni self study bu yerda chaqirib olinmoqda. Mana self salom, men mana shu degan matn chiqishi uchun mana bu qismi ishlatilmoqda, selfdagi ism. Bundagi ma'lumotlar bunga ham ochiq qilib berildi. Keyingisi mana talaba degan
klassimiz ochildi. Endigina qavs ochilyapti. E'tibor bergan bo'lsangiz, inson, ya'ni bir klassga ikkinchi klass mana shu yerda olib kelindi. Ya'ni butun boshli klass ikkinchi klass uchun ochiq. Mana bu klassimiz ikkinchi klassimiz uchun ochiq. Agar mana bu kiritilmaganda ochiq bo'lmas edi. Keyingisi def init self ism hamda kurs. Ya'ni bizga e'tibor bergan bo'lsangiz ism kel bo'lingan, ya'ni ism bor, o'sha endilikda kurs berishimiz mumkin. Super, ya'ni ota klassini chaqiramiz. Ya'ni super bu misol uchun bilamiz, endi o'zimizning tilda ham super deymiz. Lekin dasturlash tilida super boshqa narsa. Ya'ni mana bu yuqoridagi klassni chaqirib olish uchun biz superdan foydalanamiz. Ya'ni nuqta init ismni mana shu yerga chaqirib oldik. Mana bunday yozishning keragi yo'q edi, chunki biz import qilib chaqirmoqchimiz. Ya'ni import kaliti so'z emas, biz superdan foydalanamiz. Ya'ni super mana shu init ism nomli misol uchun obyektni qanaqadir klassdan topib kel degan ma'noda kelmoqda. Shu yerga olib keladi. Keyingisi def info self, ya'ni butun boshli selfimiz keldi. Bu yerda ism, ya'ni mana shu ism, mana shu kurs talabasi. Endi misol uchun pastda ma'lumot berganmiz, talaba 1, talaba 4, ya'ni yuqorida biz talabalar berganmiz. Talaba nomli klassimizga Aziz hamda 3 raqamini yuklaganmiz. Ya'ni Aziz bu ismga, ikkinchi klassimizda esa kursga to'g'ri keladi. Talaba salom ber hamda info nomli funksiyani ishga tushiradi. Ishga tushiramiz albatta. Ishga tushirgan vaqtimizda salom men Aziz, Aziz 3-kurs talabasi, ya'ni bittada ikkita klassimiz ishlamoqda. Bir qarashda misol uchun klasslar juda ham sodda hamda misol uchun ular bilan ishlash soddadek, osonroqdek tuyulishi mumkin. Albatta, o'z navbatida aytadigan bo'lsak, Python dasturlash tili juda ham sodda punktuatsiyaga asoslangan. Endi misol uchun o'z qiyinchiliklari bor, albatta. Misol kodingizni murakkab qilib yuborishni istamasangiz, albatta soddaroq klasslardan foydalanishingizni maslahat bergan bo'lar edim. Hamda modullarga ajratishingiz mumkin, ya'ni modullarga ajratadigan bo'lsangiz, misol uchun siz qandaydir kodingizni muhim, kerakli qismini boshqa kodingizga import qilib olib kelishingiz mumkin. Bu sizga anchagina vaqtingizni tejashda hamda misol uchun keyinchalik o'sha funksiyangizga qandaydir qo'shimcha qo'shishingizga yoki qandaydir o'zgartirish kiritishingizga yordam beradi. Endi buni yopamiz, albatta keyingisidan o'tamiz. Ya'ni vorislik degan tushunchani ko'rdik. Vorislik o'zini olganda bir funksiyadan ikkinchi funksiyaga ma'lumotlarni o'tkazirish. Endi misol uchun talabalar nomli ro'yxatimiz bor. Mana talaba butun boshli ro'yxatga nisbatan ham qo'llamoqdamiz. Mana bu yerda mana talaba nomli klassimiz bor ekan. O'sha talaba deb nomlangan klassimizga mana bu ro'yxat ichidagi elementlarni bermoqdamiz. Xo'p, ishga tushiramiz albatta. Mana bizda Aziz 3-kurs talabasi, salom men Ali, salom men Laylo, salom men Bekzod. E'tibor bergan bo'lsak, mana bu yerda salom ber degan funksiya ishlatilindi. Bu yerda salom ber funksiyasi emas, mana talabaga nisbatan aytaylik, mana bu yerdagi funksiyani ham ishlasak bo'ladi. Salom ber emas, info. Xo'p, bu yerda nuqta qo'yamiz albatta. Info. Ishga tushiradigan bo'lsak, endi har bittasi uchun alohidadan qiymat qaytaradi. Mana salom men Aziz 3-kurs talabasi, salom men Ali, Ali 20-kurs talabasi. Yana bu yerda yosh berilgan edi, biz qisman xatolikka yo'l qo'ydik. Endi buni to'g'rilab olsak bo'ladi. Salom men Laylo, mana shu kurs talabasi. Ya'ni har bittasi uchun bittadan qaytarib berishda ham foydalanmoqda. Ya'ni kodimiz anchagina qisqardi. Misol uchun buni to'g'ri ko'pchilik aytadi. Misol aytaylik forda ham chiqarsa bo'ladi, to'g'ri chiqarsa bo'ladi, ammo misol uchun klasslardan foydalangan vaqtimizda keyinchalik ko'rishingiz mumkin. Albatta, klasslardan foydalanish anchagina qulay. Aytaylik, boshqa bir fordan foydalanadigan bo'lsangiz, boshqa kodingizdagi forni import qilib olib kelishda qandaydir xatoliklarga yo'l qo'yishingiz mumkin. Shu sababli klasslar o'ylab topilgan. Endi misol ko'pchilik aytadi, o'zi nima uchun kerak? Misol bir foydasi tegadimi? Albatta foydasi tegadi. Bu albatta bizga anchagina ishimizni hamda vaqtimizni ekonom qilish uchun ishlatiladi. Buguncha mana shu kodlarimiz yetadi. Sababi klasslar haqida umumiy agar misol butun boshli klasslarni bitta darslik qilib boradigan bo'lsak, bu sizlarga anchagina noqulay tuyulishi mumkin. Shu sababli buni sal qisqartiramiz hamda ushbu klasslarni mavzusini biroz kengaytiramiz. Xo'p, endi yuqorida aytganimizdek, misol kodlar jamlanmasini GitHub sahifamizda olishingiz mumkin albatta.
Undan tashqari YouTube kanalimizda video darsliklarini to'liq ko'rib chiqishingiz mumkin. Sizlarga barchangizga rahmat ajratgan vaqtingiz uchun. Xayr, salomat bo'ling.